Mana bu yerda odamlar baliq tutishayotgan ekan katta suvda. Angrenni suvida bu Ohangaronmi, Angrenmi? Biz yo'lda yana davom etamiz. Qani ketdik do'stim. Bu yerdan o'yin kirib ketamiz. Baliqchilar o'tirishibdi, rosa tutishyapti lekin. Baliqchilar ko'p. Bu tarafda ham katta suvlar bor ekan, tutsa bo'lar ekan. Biz manzilimizga yetib qoldik, ozgina qoldi. Hatto ham baliqchilar o'tirishibdi. Ham ko'l usti yaxlabdi, qani. Yax teshib tutamizmi? Bu yerda hali ham kun sovuq lekin, qara mana yax. Mana suvga yaxlayapti suvlar. Toshkentda 5 gradus bo'lsa, bu yerda 10 gradusda. Katta suvlar bor ekan. Mana hamma yoq suv mana. Kartada ham. Mana bu yerda odamlar baliq tutishayotgan ekan katta suvda. Angrenni suvida bu Ohangaronmi, Angrenmi? Biz yo'lda yana davom etamiz. Qani ketdik do'stim. Bu yerdan o'yin kirib ketamiz. Baliqchilar o'tirishibdi, rosa tutishyapti lekin. Baliqchilar ko'p. Bu tarafda ham katta suvlar bor ekan, tutsa bo'lar ekan. Biz manzilimizga yetib qoldik, ozgina qoldi. Hatto ham baliqchilar o'tirishibdi. Ham ko'l usti yaxlabdi, qani. Yax teshib tutamizmi? Bu yerda hali ham kun sovuq lekin, qara mana yax. Mana suvga yaxlayapti suvlar. Toshkentda 5 gradus bo'lsa, bu yerda 10 gradusda.